insoniyatni ruhiyat tarafdan sina. Organizm yengib o'tolishi mumkin, ammo ertaga qanday yashaymiz? Oqlik urushiga o'xshab qoldi. Ko'cha chiqadi, qovog'ini soladi, uyda o'tiradi, qovog'ini soladi, quloqini mahkam yopadi. Ko'z yumadi, miya ishlaydi. Sarosimada yurgan insonlarimiz ham ko'p. Oilaviy muhitda juda ham katta depressiya bo'ldi. Bu farzandlarga ta'sir qilgan. O'sha insonga kerakligini bildira olmadi. Bolalar depressiyasiga, kattalar depressiyasiga olib keladi. Meni depressiyadan chiqishimga kim yordam? Men o'zim qanaqa qilib depressiyadan chiqa olaman? Nega? Men yordamga kelmoqchiman-ku. Bo'ling, xursand bo'ling. Rasiyam xursand bo'lishingiz kerak. Qarang, tajriba almashayotgan ekansiz. Amerika, Turkiya depressiyani yengib o'tyaptimi? U yerda xalq qanaqa? Kimdir o'lib qopti, kimdir ketib qopti degan. Ana shu vijdon qiyinchiligi hali ham meni ko'nglimda bor. Hayotda o'z prinsiplari, o'zining injiqliklari va dangasaligini yenggan odam kuchli inson hisoblanadi degan ekan mashhur psixolog. Assalomu alaykum azizlar, Meda.uz saytida biz bugun psixologiya haqida gaplashamiz. Bugungi suhbatdoshimiz hammamizga yaxshi tanish bo'lgan psixoterapevt, psixolog Zebunisa Ahmedova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va nihoyat bugun Meda.uz portalida sizni xush ko'rdik. Rahmat, tashakkur. Bugungi davrimizni ilgarigi davrimizga qiyoslab bo'lmaydi. Pandemiyadan oldin insonlar, masalan, marmelad sotadigan inson birdaniga antiseptik vositalarni sotadigan bo'lib qolgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Pandemiya paytida ancha insonlar ishsiz qoldi. Oilalar ayrimlari ajralishdi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Qaysidir ma'noda hammani sinaydigan davr bo'ldi. Sizni mijozlaringiz orasida ana shu tashvishlarni deymizmi? Ana shunaqangi bir jarayonni o'tkazgan insonlar ko'p bo'lsa kerak, sizga uchragan insonlar, to'g'rimi? Albatta, pandemiya insonlarni iqtisodiy tarafdan sinagan bo'lsa, butun dunyo, butun insoniyatni ruhiyat tarafdan sinadi. Eng bir rivojlanayotgan davlatlar ham xalqini ovqat bilan to'ydirib bera oldi. Xalq bir-biri bilan jipslashdi. Kimlardir qo'shnisini o'yladi, qarindosh urug'ini o'yladi. Musofirchilikda qolib ketgan o'g'il-qiz, tog'amma bir-birini xabar oldi. Ammo ruhiyatning ichidagi qo'rquv, vahima, tushkunlik, ertaga nima bo'lar ekan degan savolga javob bera olmaslik barcha davlatlar. Xohi rivojlangan davlat bo'lsin. Xohi rivojlanayotgan davlat bo'lsin. Hammani bir xil o'ylanishga, ruhiyatni ko'tarishga, tushkunlikka va tushkunlikdan chiqish muammosini yengishga yo'llab qo'ydi. Depressiya ko'rinishlari qanday paydo bo'ldi? Ular karantinga kirishdi, balinsaga kirishdi, xabar yo'q. Avvallari shifokorlarni ko'zimizga kulib turgan chehrasi, qo'ldagi stetoskopi bizni davleniyamizni o'lchaydigan asboblari bizga ishonch bergan bo'lsa, endi ularni kamuflyajga kirib olishi, maskalar, kombinzonlar xuddiki urush zamonidagi oqlik urushiga o'xshab qoldi. Odamlar balinsada, shifoxonalarda yotar ekan, yuzma-yuz gaplasha olmadi shifokorlar bilan. Ya'ni o'sha virus yuqmasligi uchun masofa saqlandi. Muloqot bo'lmadi. Muloqot bo'lmadi. Ularni bir bag'riga bosgan nigohlar, shifokorlarni bir qo'l haroratlari, sizni men juda ham yaxshi ko'raman degan so'zlarni ayta oladigan issiqlik uzoqlashdi. Mana shu joyda yana bitta ikkinchi yo'nalish paydo bo'ldi. Karantin vaqtida musofirlikda qolib ketganlar, endi kirib bora olamanmi uyimga? Ya'ni o'zbekchilik, o'z vatani, o'z ota-onasi sog'inchi o'rtadagi devorni sakrab o'ta olmadi. Ularda boshqa bir depressiya paydo bo'ldi. Ularda boshqa. Uni nomi nima deyiladi? Buni hammasi travma deyiladi. Ya'ni psixologik jarohatlar deyiladi. Va yana bitta jarohat ular qamaldi. Izolyatsiya qilindi. Izolyatsiya qilindi. Chet eldan kelganlar 14 kunga izolyatsiya qilindi. Mana shu uyining ichida koronavirusga chalinganlar endi uyining ichida bir o'zi yashashga majbur bo'lib qoldi. Shu yerda bir savol tug'iladi. Anchadan beri o'zi oilaviy nizolar bilan yashayotgan oilalarimiz bor edi.
Doğru mu onu yaşarış kerek masku? Ular izolyatsiyada oturuşga majbur bo'lishdi. Albatta majbur bo'ldi va chiqishishga, kelishishga majbur bo'ldi. Va depressiyaning 10 ta belgisini aytib o'taman. Tushkun kayfiyat. Ya'ni qog'ni solganga o'xshaydi odam. Ko'cha chiqadi, qog'ini soladi, uyda o'tiradi, qog'ini soladi, televizorga qaraydi, qog'ini soladi. İçinde hiç kana xursandchilik bo'lmaydi. Endi buni 3 ta boshli ajdaho deysiz-da? 3 ta boshli ajdaho. Birinchi kallasi, o'rtadagisi tushkun kayfiyat. Meni kayfiyatim deydi, 24 soat mobaynida umuman ko'tarilmaydi deydi. İkincisi, hayotdan zavq ola olmaslik. Mashinasi bor, yura olmaydi. Puli bor, ko'cha chiqib birasi sotib olishga istak xohish yo'qoladi. Dasturxonda muhtasham bir ovqati bor, shuni yeb maza qila olmaydi va uchinchisi tatimaydi emas. İstek yo'qoladi. O'shani qilishni xohlamaydi. Ovqat yeyishni xohlamaydi. Yeganda mazasini his qilmaydi va uchinchi katta ajdahoning boshi charchoqdan chiqib keta olmaslik. Uxlaydi, dam ola olmaydi. Televizor ko'radi, dam ola olmaydi, yotib dam oladi, dam ola olmaydi, osmonga qarab qushlarning sayrog'ini eshitadi, quloqni mahkam yopadi. Mana bu nima? Bu nima? Miyadagi qanaqadir depression jarayoni. Albatta. Mana qarang, mana shu joyda bitta krushka turibdi. Shuni olish uchun qo'li insult bo'lgan odam mana ola olmaydi. Qarang, qo'l insult. Mana borib ola olmaydi o'shani. Qo'li insult bo'lib qolgan. Endi depressiyada o'sha yaxshi kayfiyatni mana shunaqa qilib ola olmaydi. Ya'ni miyaning ichida iloj bo'lmaydi. Tanani iloji bo'lmaydi o'shanga. Mana shu depressiya. Va depressiya bilan birga endi jarohat bo'ldi-ku. Ya'ni miya achaddiy jarohat oldi. Masalan, aytaylik, qo'li singan, oyog'i singan odam ko'rganmisiz? Nima yura olmaydi? Iloji yo'q, suyak singan. Endi ruhiyati ustun singan bo'lsa-chi? Ruhiyat singan bo'lsa-chi? U yura olmaydi. Ya'ni oldiga maqsad qo'ya olmaydi, uxlay olmaydi, uyqusizlik bo'ladi, besabab uyqusizlik. Ko'z yumadi, miya ishlaveradi. Charchashga harakat qiladi, charchaydi. Uxlashni xohlaydi, uxla olmaydi. Ovqat yeyishga o'zgarish paydo bo'ladi. Ya'ni ovqat yo yemay qo'yadi, yo to'yganini biladi. Shunaqa jarayonda hozir mehmonimizni taklif qilganmiz biz. Mehmonimiz bilan ozgina o'zingizlarni yolg'iz qoldiramiz va ular ham shunaqa depressiya holatiga tushib qolganlar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Men psixoterapevt Zebin Sahmedovaman. Menga qanaqa savollar bilan, qanaqa qalbingizning ichidagi dardlaringizni yengillashtirish uchun qanaqa savollar bilan murojaat qilmoqchisiz? Kelasiz deshganda juda ham xursand bo'ldim, chunki savollarim ko'p. Masalan, ayol kishida har taraflama o'ylaydi. Har tarafdan o'ylash kerak. Hozirgi keyingi o'rtadagi mavzular ko'p bo'ladi. Masalan, pandemiyada bizda qaynatam og'ir juda ham kechirdilar. Ularga qaragan qaynanam ham xuddi bir juda bir asabiy nerv holatda bo'lishdi. Juda qiyin vaziyatdan chiqqan holda farzandlari maktabga chiqdi. Maktabga chiqqanda men ularni juda ham xavotirdaman. Chunki mana hozir yana maktabda baribir har bir farzandni uyda siz qara olasiz. Nima qo'yibdi, nima qo'yibdi, qo'lini dezinfeksiya, lekin maktabda buni iloji yo'q. Shuni hozirgi mana 2-3 to'lqin deyapti, televizorda ko'rmoqmiz. Bu farzandlarga ta'sir qilgan, ularni depressiya holatiga ta'sir qiladimi, nerv sistemasiga ta'sir qiladimi buni? Yo'q, ularni qanaqa himoya qilishim mumkin ona sifatida? Shuni so'ramoqchi. Birinchi savolingizga shunday javob beramanki, koronavirus o'tkazgan insonlarda ularning yaqinlarida va ularga qaragan shifokorlarda ham ruhiy o'zgarishlar bo'lib o'tdi. Koronavirusga chalingan odam yashashni orzu qildi. Bu meni olib ketib qolmaydimi degan qo'rquv bo'ldi. Miyaning ishlash tizimi o'zgarganligi uchun depressiv holatlar, panik atakalar, vahima xurujlari 3 oydan keyin yana bo'lar ekan, yana menda bo'lib qolmayman degan qo'rquvlar paydo bo'ldi. Butun dunyoning olimlari psixologlarga murojaat qilishni boshladi. Ya'ni buni ketma-ketligini bila olmayapmiz. Shtammlarni o'zgarishi qaysi davlatda koronavirus shtammi o'zini qanaqa tutadi, bila olmayapmiz. Agar ruhiyat men qodirman. Shu holatdan o'tishga mening tanam barqarorligi, tanam ichidagi mening tanamning kuchi, ruhiyatimning kuchi shuni yechishga
o'tishga qancha marta ishtam o'zgarsa ham ipla olaman degan ruhiyat sohibi albatta ipla oladi. Ya'ni siz mana shu gapimdan tushunib oldingizki, ya'ni farzandlaringizga o'zini himoya qilishni qo'rqitib emas, sen bo'lib qolasan, agar sen qo'lingni artmasang yoki maska taqmasang sen bo'lib qolasan qo'rqitish emas. Qo'rqitish vahima kasalligiga, bolalar depressiyasiga, kattalar depressiyasiga olib keladi. Real qarash esa maska taqdingni bexavotir bo'lgin. Qo'lingni o'sha nima qildingmi, yudingmi ovqatdan oldin yoki birovlar ushlagandan keyin antiseptik bilan tozaladingmi, bexavotir yasha deyish immun tizimini barqaror ishlashiga olib keladi. Ya'ni ularga nima qilishni aniq aytganingizdan keyin qanaq qilib tinch yashash, ya'ni ko'ngil xotirjamligi, tana xotirjamligini va immunitet barqarorligini shu orqali paydo qilishni tushuntirib berishingiz kerak. Mana shu gaplarimdan keyin sizning ichingizdagi vahimangiz, xavotiringiz turibdimi yo oxirigacha olib tashlash kerakmi? Endi baribir ona bo'lgandan keyin vahimada bo'lasiz. Ona bo'lgandan keyin vahimada bo'lasiz degani farzandimni vahimaga solaman degani. Ularni baribir qaysidir jihatdan himoya qilgisi keladi-da. Misol uchun hozir ularga xavotir bilan himoya qilasizmi? Sizning gapingizdan chiqqan holda men ularga real qarab va ruhiy dalda bo'lib qo'rqitmasdan to'g'ri tushuntirishni o'rgataman. Ya'ni qo'rqitadigan fikr qo'rqitadigan farzandlarni, qo'rqadigan farzandlarni paydo qiladi. Demak, odamning o'zidagi qo'rquvni demak bolalarga ham yuqtiriladi. Nafaqat bolalarga. Siz muloqot qilgan har bitta insonga sizning ruhiyatingiz yuqadi. Qo'lingizga qarang. Qavargan, qaltiragan, bir ilojsiz, nima qilishni bilmayotgan qo'lmi yoki yengib chiqadigan? Yengib chiqadi. Albatta yengib chiqadi. Nega? Chunki nima ilojingiz bor yengmasdan? Yengmasdanmi? Boshqa iloji yo'q. Boshqa iloji yo'q. Boshqa iloji bor aytaman. Kutish. Kutish. Yo'q. Koronavirus. Menga kelib qolmaysanmi deb qaltirab kutish. Men qarang, qo'lim qaltirayapti va kutyapman. Kutish ham mumkinmi? Mumkin va mumkin emas degan savolga biz javob berishimiz kerakmiz. Biz bitta savolga javob berishimiz kerak. Kelsa ham o'zimizni mana shunday tutamiz, kelmasa ham o'zimizni mana shunday tutamiz. Demak, insonni o'zi hammasiga ruhan tayyor bo'lish kerak. Albatta. Qani xavotir? Xavotir chekindi. Chekindimi? Chekindi. Albatta. Demak, sizni boshqarayotgan xavotir o'sha kasallikka tayyorligingizni bildiradi. Sizni boshqarayotgan xotirjamlik va qo'rqmaslik sizni shu holatdan o'tishga tayyorligingizni bildiradi. Tanlov sizda. Koronavirus asoratlari. Mana depressiya bo'lganda inson juda ham tushkun holatga tushib qoladi. Hali hech narsa yoqmaydi, hech yon atrof ham yoqmaydi. Har holda hech kim gap-so'zi ham yoqmaydi. Misol uchun hozir qaynani qaynatam, shunaqa voqea, bitta gapirsang gap, ikkita ularni qanaqa qilib chiqarsam bo'ladi? Mana shu krujkaning ichiga 3 litr suv quya olamizmi yo'qmi? Yo'q. Ya'ni o'sha inson ko'tariladigan darajada muloqot qilib turishimizga majburmiz. Shu insonni hozirgi ruhiy holatidagi ichki dunyosidagi kuchi mana shuncha. Agar bunga bo'ling, xursand bo'ling, rosa ham xursand bo'lishingiz kerak desangiz, 3 litr suvga o'xshaydi. Bu to'lib toshadi-da, o'zingizni ko'madi. Shaftoli bilasizmi gullar ekan. Har gullaganida orzu qilar ekan. Shaftolining har bitta guli orzu ekan. Bitta sovuq kelganda shaftoli gulini to'kib yorar ekan. Kam dovchaga aylanar ekan. Shu dovcha ham to'kilar ekan. Endi o'sha shamoldan tashqari, izg'irindan tashqari o'rik qori degan qor bor bilsangiz, u ham o'sha shaftolini va uni dovchasini yerga tushirar ekan. Endi bo'ldi. Men shuncha hosilim bor. Hammasini yetkizaman. Chiroyli shaftolilar hosilini paydo qilaman deganda sher ekan. Quyosh qizdirib, qurib, suv yetmay, bir ikkitasi yerga tap-tap-tap etib tushar ekan va oxiriga yetgan ko'rkam, go'zal, shirin shaftoli juda ham ko'pmas ekan. Sizning ichingizdagi har bitta orzuingiz, quvonchingiz shamollarga, izg'irinlarga, o'rik qorlarga yem bo'lmasligini istasangiz, albatta ulardan o'tishingiz kerak.
Demek insoniyat her narsada kelganda undan o'zi mardonavor o'tish kerak bo'ladi. Ruhi sinmagan holda, o'ziga o'zi ko'mi, nafaqat o'ziga, yon atrofiga ham o'z kuchidan ilashgan holda yordam berib o'tish kerak. Bugunga bo'ldi. Nima oldingiz mendan? Sizdan so'zlaringizdan, gaplaringizdan shu narsani oldimki, avvalo rahmat. Ruhiy madad. Qaror holatda ham depressiyaga tushmaslik. Oddiy hol deb qarash uchun. Zebin Sopa, biz devam etamiz. Bilasizmi, amerikalik olimlar QIM jurnalida pandemiya davridagi insonlar depressiyasini qanaqadir kollaps deb tasavvur qilishibdi. Yana rossiyalik olimlar va psixologlar buni trigger deya atamoqdalar depressiyani. Shu kelgan pandemiyaning kasalliklarini emas, o'limlar sonini emas, depressik holatni eng bir yomon holat deya kasallikdan ham juda ham bu depressiya ancha yillarga ham tatugulik bir kasallikka aylanadi deya ta'riflashyapti. Men amerikalik olimlar bilan Amerikadagi ustozlarim bor. Ular bilan muloqot qilib, depressiyaga o'z xalqini tushurmagan psixologlar, bu yengib chiqqan psixologlar, yengib chiqqan davlat, yengib chiqqan bir millat bo'ladi deb aytishdi. Mana sizni bemorlaringiz misolida yoki sizga kelgan bir mijozlaringiz orasida dastlab pandemiya boshlangandan boshlab hozirga qadar solishtiradigan bo'lsak, ozgina o'zgarish bormi insonlarda? Depressiyaga tushish bor. Qaysilarida? Juda og'ir kechirgan koronavirus krizisini og'ir kechirganlar. Uzoq vaqt yotgan, kasal bo'lib? Yo'q. Masalan, onasi, otasi yotgan bo'lsa, har bitta o'g'il, qiz biz uchun muqaddasdi. Ona bilan otani bolnitsada yotib, koronavirusda nima bo'lib qoladi degan o'ylovlar bu depressiyaga emas, bu travmaga olib keldi. Ya'ni posttravmatik stress расстройство degan diagnozimiz bor bizda. Bundan chiqib ketish osonmi? Bundan chiqish qiyinroq. Bunda professional yordam kerak. Ya'ni ko'ziga ko'rinishlar, miyasida yopishqoq fikrlar, negativ fikrlar, bostirib keladigan xurujlar, vasvasali xurujlar. Xuddiki hozir yana shunaqa bo'lib qoladi, yoki o'g'lim bo'lib qoladi, yoki qizim bo'lib qoladi, yoki hozir menga yomon xabar keladi, kimdir o'lib qopti, kimdir ketib qopti degan bu ya'ni posttravmatik stress va расстройство diagnozidan chiqish ancha mushkul. Bu joyda professional psixologlar kerak. Zebin Sopam, men ham onam kasal bo'lganlarda hattoki uyat bo'lsa ham aytaman, masofadan turib gaplashishga to'g'ri keldi. Bora olmadim. Bu vijdonimga ham to'g'ri kelmadi o'sha paytdagi. Lekin yaqinlasha olmadik. Ilojsizlik. Ilojsizlik bo'ldi bizda ham. Majburiy ilojsizlik. Ana shu vijdon qiyinchiligi hali ham mana ko'nglimda bor. Menimcha men kabi barcha xudo asrasin albatta yaqinini yo'qotgan insonlar ikki karra qiynalsa kerak bu jarayonda. Lekin ular xudoga shukr sog' omon ana shu jarayondan chiqdilar onam ham. Lekin hali ham bo'lsa o'sha payt nega yonlarda bo'la olmadim degan o'y xayol bo'lgan menda. Mana qarang. Men sizning rasmingizni chizdim. Uzr, bu bir kuklaga o'xshab chizildi. Mana bu sizni rasmingiz. Endi qarang. Mana bu sizni soyangiz. Mana 3-chi soyangiz. Mana siz bilan nechta soya yuribdi? Siz bilan kamida 3-ta soya yuribdi. Ya'ni siz har safar endi mana shu soyalar taqibidan ketolmaysiz. Bu soya sizga taqib qiladi. Ya'ni o'sha vijdon holatiga kirib qolasiz, tushib qolasiz va sizni xayollaringiz olib ketadi, o'sha kunlaringizda qayta yashash boshlaysiz. Qayta o'sha kunda yashash boshlaysiz. Endi mana bu soyani yo'qota olmaysiz o'zingiz istagingiz bilan. Chunki yana shunaqa bo'lib qolsa-chi degan miyani himoya vositasi, himoya mexanizmi bor. Eslagin shu kunlaringni, yana shunaqa bo'lib qolmasligiga harakat qil degan miyani mexanizmi ishlaydi va sizga mana soyani taklif qilaveradi. Esingdami o'sha kun? Shunaqa bo'lib qolmasin, yana harakatingni qil deydi. Va bu soyalar sizga taqib, taqib, taqib qilaveradi.
mana shu joyda biz mana shu soyalarni, mana shu bo'lib o'tgan kunlarni o'chirib beramiz. Bu faqat koronavirus holatidagi travma emas. Masalan, cho'kib ketganlar bo'ladi. Cho'kkan o'sha paytda qirg'oqga chiqa olmayman deb o'ylaydi. Ularni ham o'chirib beramiz. Avariya, o'tkir, juda ham og'ir avariyalarga uchragan. Ularni ham o'chirib beramiz. Zilzila paytida qo'rqib qolgan, ya'ni o'sha paytda travma, fobiyalar, ularni ham o'chirib beramiz. Keyin yopishqoq fikrlar paydo bo'ladi. O'lib qolamanmi, o'lib qolamanmi degan yopishqoq fikrlar paydo bo'ladi. Ularni ham o'chirib beramiz. Umuman olganda siz o'sha majburiy yashayotgan mana shu soyangizdan qutulishingiz kerak. Endi o'zingiz eplolmaysiz, sizga yordam kerakdi. Xotiringizni o'chiramiz. Bu Shapiro metodi deyiladi, EMDR metodi deyiladi. Sizni xotiringiz ham endi sizga og'ir og'riqli, krizisli ta'sir qilmay qo'yadi. Xohlasangiz o'chirib beraman. Siz o'sha holatda yashagan kunlaringizni eslang. Men bilan gaplashish shart emas. Siz hozir o'sha holatdasiz. Qalbingiz yugurib ketgan, taningiz bora olmagan, vijdoningiz qiynalib, butun miyangiz zilziladek tepa pas bo'lib ketgan holatda. Siz ko'zingizni oching, menga ko'zingizni oching. Ko'z harakati o'ngga chapga, ko'z harakati. Ko'z harakat qilasiz, hozir nafas olasiz, nafas olasiz. Hozirgi o'sha holatingiz, ko'z harakat, menga ko'z harakat. Qo'rqmang. Ko'zingizni yuming, chuqur nafas oling. Yana chuqur nafas olasiz. Menga qarang. Yana o'sha holatni bir eslab bering. Esingizga kelmadi. Ozgina kelmadi. Ha. Kameraga keldi. Esingizga kelmadi. Ancha esla olmadim to'g'riroq. Chaqiring yana bir marta. Eslab ko'ring. Ha. Chalkash, chulkash. Ha, xotira o'chirdim. Bu oson protsess deb o'ylamanglar. Bu juda ham og'ir metod hisoblanadi. Ilohim hamma insonlarda bunaqa holat bo'lmasin, hech qaysi insonda bo'lmasin. Hozir bizni tomosha qilayotgan muxlislarimizga Zebo opa, hozir ana shu holatni boshdan o'tkazgan, yaqinlarini balkim yo'qotgan insonlar bordir. Mana ikkinchi shtamm nima bo'ladi degan yoki ana shu pandemiya sabab oilalardan ajrashgan insonlar bordir, yaqinlari er va xotinlar bordir. Yoki hozir o'sha bo'sag'ida turganlar bordir. Siz shularga qarab, shunaqangi chiroyli bir tavsiya bering. Mana bir dunyoga boqing. Ajriqni ko'rganmisiz? Ajriq. Ajriq o'simlik. Ajriq degan o'simlik bor. Ko'pincha asfaltni yorib chiqadi. Ha, da. Esladingizmi? Esladim. Asfaltni chekasini yorib chiqadigan bitta o'simlik bor. Bu ajriq. Shu ajriq ham insoniyatga maslahat berishga bir qodir ekanda. Ya'ni u toshni yorib chiqdi. Ammo ana shu ko'lab ko'rsangiz toshni yormadi. Toshga sen bilan urushaman. Seni yoraman hozirda keyin quyoshga chiqaman demadi. Biz ko'zimiz shunaqa ko'ryapti. U sekin toshni yondan aylanib, ildizini shunda olib o'tdi deb tepaga chiqaverdi. Biz shunaqa yashashimiz kerak. Biz koronavirusga mana shuni o'tkir borib, yuzma-yuz qolishimiz kerak emas. Biz maskada, biz distansiyani saqlab, koronavirusni bizga ta'sir qiladigan kuchini yo'qotib o'sha bizga ta'sir qiladigan eshiklarni, teshiklarni va ruhiyatimizdagi biz ochiq qoldirgan qo'rquv, vahima, ilojsizlik eshiklarni ochiq qoldirmasdan yashashimiz kerak. Aslida har qancha kuchli inson yoningizda bo'lmasin, qanchalik kuchli kasallik ham bo'lmasin, hammasini yengib o'tadigan o'zingizdir. Azizlar, bizni tomosha qilganingizdan minnatdormiz va sizni qiynayotgan qaysidir muammolar bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri Medo.uz portaliga murojaat qilishingizni so'rab qolamiz. Tajribali psixoterapevt Zebunisa Ahmedovani albatta sizlarga bog'lashga biz so'z beramiz, to'g'rimi? Albatta. Buguncha sizga yana rahmat deb qolamiz. Ishlaringizda rivoj, albatta. Ana shunday depressiv holatlariga insonlarimiz hech qachon tushmasliklarini so'rab qolamiz. Albatta. Sog' bo'ling.